Bu mavzuda sohbat o'tkazishimizdan bazı maqsadlarni avval ham aytib o'tdik. Yana doim aytishimiz kerakki, bizi xalqimiz o'tgan tuzum paytida, xudosizlar tuzumi paytida boshqa shu tuzum ostida yashagan xalqlar qatori dinidan judo bo'lgan. Ommaviy savodsizlik dini borada tarqalib, singib ketgan. Ana mustaqillikdan keyin imkon topilib, xalq asta-sekin dinini o'rganishni boshlab harakat bo'lganda, ming afsuslar bo'lsinki, turli tushunmovchiliklar, kelishmovchiliklar kelib chiqdi. Unga ko'proq shu chetdan kelgan odamlar va ularning orqasidan yurgan odamlarimiz sababchi bo'lishdi. Bemazhablik keyin quloch yoydi. Imom Abu Hanifa va o'kishini ashablarini so'kish, ayblash, bular noto'g'ri qilgan, Rasulullohning sunnatidan alayhissalotu vasallam chetlagan degan tuhmatlar, bo'xtonlar bo'ldi. Namozlarda boshqalarni aytganini qilib, hanaficha o'qimaymiz deb baqir-chaqirlar bo'lib, masjidlarda mushtlashishlar bo'ldi va juda ko'p noqulayliklar bo'ldi. Ana o'shani tushuntirish uchun, xalqqa bayon qilish uchun, ularni aytayotgan gapiga raddiya berish uchun juda ko'p vaqt keldi. Juda ko'p urinish keldi, ketdi. Ana odamlar alhamdulillah tushunib, ancha hamma narsa joyiga tushib qoldi. Hozir o'sha sapsatachilar nima desa desin, xalq o'zi javob beradigan nimaga keldi? Saviyaga keldi. Tinchlik, hammamiz hozir xursand. Boshqa davlatlar, qo'shni davlatlar hozir bizdan kelib so'rashyapti. Nima qilaylik, bizda shunaqa holat. Mana Qozog'istonda 2-3 yildan beri janjal, urush to'polon. Hozir qozog'istonliklar kelib, sizlar nima qilgansizlar, biz nima qilaylik deb, hozir bizning kitoblarimizni sotib olib, o'shularni qo'zg'agan ixtiloflariga xalqqa javob berish uchun harakat qilishyapti. Shuningdek, boshqa jumhuriyatlarda ham holat shu. Ana shunaqa odamlarning fikrini chalg'itadigan, xayolini olib qochadigan gap-so'zlar, kitoblar, harakatlar, yana nima bo'lsa bor. Alhamdulillah bizda bu barham topdi. Keyin bular aqida masalasini ko'tarishdi. Imom Maturidiy noto'g'ri ketgan, adashgan. Palon bo'lgan, piston bo'lgan degan safsatani tarqatishdi. Bularga ham raddiyalarni berib, hamma yo'g'ini qaytarib, hammasini joyiga qo'yib, Imom Maturidiy kimligini, u kishining sheriklari Abu Hasan Ash'ariyni aqidasi Ahli Sunna va Jamoa aqidasi ekanligi, u aqida nimadan iboratligi to'g'risida kitoblar chiqardik. Bunga ham alhamdulillah Allohning o'zi yordam berdi, hamma narsa o'ringa tushdi. Endi tasavvuf qoldi. O'sha kelganlar bir yo'la tasavvufni inkor qilishadi. Bu kufr deydi, palon deydi, piston deydi. Biz ularga raddiyani berib bo'lgandan keyin qarasak, o'zimizda xolimiz chatoq. Tasavvufni tutib yuribman deganlar savodsiz ko'pi. Savodliklari bor, ular o'zini bildirishmaydi. Juda ko'p tushunmovchiliklar chiqdi. Misol uchun bittasi Yangiobodda bir majlisda o'tirib aytibdiki, bizni shayximiz, shayxlari bor, ishon bovolari bor. Bizni shayximiz o'tirgan joyida nechta muridi bo'lsa, o'sha muridini qayerda turganini, hatto qaysi yonbosi bilan yotganini ham bilib turadi. Agar bunga kim shak keltirsa, o'zi kofir, xotini taloq debdi. Gapni qaranglar. Bu juda katta musibat. Odamlar meni oldimga yugurib keldi, shunaqa bo'ldi. Ey, aytmaysizlarmi? O'sha ishon bo'yingni oldida bitta telefonlik bo'lsa, hozir sen yotib ko'rgin, aytib berarmikin demaysizlarmi? Demak, kishilarda qobiliyati yo'q shularga raddiya qilishga. Eshitadi, noto'g'riligini biladi, raddiya qila olmaydi. Uni biz qilishimiz kerak. Qildik, aytdik. Lekin ularni gapi haridaqa. Odamlarga bir narsani yozmaydi. Yozsa qo'lga tushib qoladi. O'zi yozolmaydi ham ular. Otini ham yozolmaydi ko'pi. O'sha visir-visir gap tarqataveradi. Xil-xil holatlar bo'ldi. Oxiri 1,5 yil, 2 yil bo'ldi shekilli. Mana Chilonzorda bittasi menga xabar kelyapti osmondan. Oldi o'rgan eshon bo'yni o'niga men bo'ldim dedi. Keyin xabar kelyapti menga. İkita adamı kepti, bizi eşki kepti. Çakılıp Fazılcan çıktı. Kani Fazılcan? Fazılcan çıkıp yaklaşıptı.
gaplasa xushxabar olib keldik. Nima bo'ldi? Ya shunaqa biz xo'jayinga tepadan xabar kelib qoldi hozir. Tabriklaydilar. Disketga yozishibdi. Domladan olib kelishdi, qaraydilar desam, qarab eshitib, bir 40 minutlik gapida 40 dan ortiq kufr gap bor deydi. Mana mana shunaqa musibatlar. Demak, shularni qaytarishimiz kerak biz. Qaytarish bilan birga uniki noto'g'ri, buniki noto'g'ri deyish bilan birga to'g'risi qaysiligini ham aytishimiz kerak. Hozirgi aytayotganimiz o'sha, to'g'risi qaysi. Hammasi Rasululloh alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan olingan. Hoca Bahovaddin Naqshband, Hoca Abduxoliq G'ijduvoniy va tasavvuf mashayixlarimiz amal qilgan gaplar. Ular Hoca Bahovaddin Naqshbandni odamiman deydi, lekin qilgani u kishining gapiga teskari. Ana o gaplarni uzoqlar bir og'iz aytmaydilar. Yana bunaqa gaplar ko'p. Juda ko'p. Hatto shu darajadaki, shu darajada. Ba'zi bir holatlarda sen namoz o'qiysan? Ha, o'qiyman. Roza tutasanmi? Roza tutaman. Palonchiga qo'l berganmisan? Yo'q. Bo'lmasa namozing qabul emas, rozang qabul emas. Odamlar yig'lab menga xat yozdi shunaqa deb. Bunaqa holatlar bor. Bularni muolaja qilish kerak. Tushuntirish kerak xalqqa. Bunga o'xshagan yana ko'p narsalar bor. Suhbat davomida ham ba'zi birlarini aytib o'tdimman. Yana aytamiz xudo xolasa. Lekin maqsadimiz haliga odamlarning boshini aylantirishmasin. Odamlar nima to'g'risi desa, mana to'g'risi. Xohlasangiz o'zingiz olib, mana eshitib oldingiz yoki kitobni olib, shundagi narsani qilavering, yaxshi bo'ladi. Ana undaqa adashib qolmang. Boshqa yerga ketib qolmang. Noto'g'ri aqida bo'lib, butun qilgan narsangiz habata bo'lib, ish chatog'iga aylanib qolmasin degan ma'noda.